Urologiya park hududidan sizlarga yurtdoshlar 3 xonali kvartira chiqarib beracakman 6 mikrorayondan. Zo'r baho bo'ladi. Qaranglar, lokatsiyamiz шикарный, marshrutda muammo yo'q. Bog'cha, maktab, hamma narsa bor. 7, 19, 18 marshrutlarimiz hammasi yurib turibdi. Rayon avtobuslari ham o'tadi bu yerdan. Bu yoqda Gaydar, Hamza maktab, xullas Musayev, hamma maktablar bor. Bog'chalarda ham muammo yo'q, yaqinlar. Urologiyani orqasi bu yoqdan ketadigan bo'lsangizlar, park tarafga chiqasizlar и bozor tarafga chiqasizlar. Yaqinlar, bu yerdan kesib chiqsa ham bo'ladi park taraf, arif ko'chadan. Xullas, Mehribon otel shuni orqasida bo'ladi joyimiz. Birinchi etajda 3 xonali kvartira. Remontlar ham нормальный, bahosi zo'r bahoda, главный yurtdoshlar, dokumentlar taq. Ketdik esa ko'rib chiqamiz. Yaqinlar, joyimizga ham yetib keldik. Har etajda 2 kvartiradan bo'ladi. Xodim ishlarimiz yaxshi ishlab qo'yilgan. Bismillahirrohmanirrohim. O'z boshimiz. Kirganda yurtdoshlar, keyin koridor bo'ladi, o'ng tarafda raketamiz joylashgan. Xonamiz alohida ikki katta xona, 560 3 o'ndan bo'ladi. Bu xonamiz ham спальня miz keng, lekin bulardan sal kichkinaroq bo'ladi. Так, koridorimiz bir xonadan katta bo'ladi. Demir eshiklar qo'yilgan aynan. Shu xonalarimizdan boshlaymiz zo'rimiz yurtdoshlar. Bu oynasi дом markasidan qarang, reshotkalari bu oynada taxta oyna, oyna radiatorimiz bor. 560 3 10 fondan chiqib turibdi. Eshiklarimiz Xiva eshiklar qo'yilgan yurtdoshlar. Bu yonimiz yana bir xonamiz, основной xonamiz bu zal bu. Buni xonasi 6 metr 2 metrlik veranda qarang, taxta oynalar qo'yilgan. Radiatorimiz bu aynan tengda. Потолок imiz 3 metr yurtdoshlar. Endi bu yoqda спальня miz. Спальня miz ham fondan chiqqan, oynada reshotkalar bor, taxta oynalar qo'yilgan, tengda radiatorimiz bor. Bu yerimiz ham keng, nisbatan boshqa joylarni, boshqa дом larnikidan xonalar katta bo'ladi. И санузел larimiz ham даже alohida bo'ladi yurtdoshlar. Tualetimiz состояние shunday, unitazlari bor. Счетчик lar ham joyida bo'libdi. Suv, свет, gazdan muammo yo'q, bo'lmaydi ham yaqinlar. Bu yoqda vannamiz. Oyoqim stillari kafel, topa-toga kafellar urilgan, avvalgi stilda endi, lekin нормальный состояние. Yasag'ling. Bu yoqda aslında кухня bo'lgan, кухня ni bu yoqqa ko'chirib qo'yibdilar. Shuning hisobidan bu yerimiz bir bo'sh bir xona hisob bo'lib turibdi. Bu yerda o'tiradigan narsa ham bo'ladi bemalol. Boylerlarimiz bor hali firmaniki. Так. Дальше ketamiz. Bu yoqda yana 6 metr 2 metrlik verandani yurtdoshlar кухня qilib qo'yibdilar. Mebellarimiz, gaz plitalarimiz, котёл larimiz shu yerga joylashgan. Demir котёл lar qo'yilgan, yana иранский горелка larda. Mo'rlari yuqori безопасный chiqib ketgan, расширительный бачок lar hamma narsasi bor. Oynalarimiz akva, reshotkalari bor. Polimiz diklab qo'yibdilar, tena patti putti bemalol banka zanka qo'yaverasizlar yaqinlar. Ajoyib o'tiradigan yer bu yerda. Yozda aziyatib o'tirasizlar. Joyni ko'rdingizlar, bahosidan keladi bo'lsak yaqinlar 470 million so'm 6 mikrorayonda Urologiyani orqasida birinchi etajda bo'ladi. Yo'la yaqin, uzoq emas. Tanishlarni tarqatinglar, sog' bo'ling.